Bolam. Meni yetkaz o'z qishlog'imga. Shaharning faysiz shomlari qursin. Qilt etgan shamol yo'q, bo'g'ilib ketdim. Mehrsiz tosh devor domlar qursin. Yetkazgin gullagan bog'rog'imga. Rayhon va atirgul qovjirimasin. Sigirim och qolib, qo'yu echkilar shirin qaymoq berguncha dovdiramasin. Bir oy avval keldim beton uyinga. Qo'shnilaring hatto salom bermaydi. Quloqchinni taqib olib telefoniga shu qurg'ur matohidan ko'zim turmaydi. Borayin. Qo'shnimiz Norbu dugon qizini chaqiraman deb javrayotgandi. Narigi qishloqdagi Turduxol momo cholim og'ir xasta beketgandi. Bolam, ob kemagin meni shahringa. Sog'insang borarsan, ishingdan ortib. O'qarib ketibsan, rangingdan rang yo'q. Shu shaharning tutunlarin o'pkanga tortdi. Bolam, meni yetkaz o'z qishlog'imga.